birinchi marta bunaqa erkakni eshitishim o'rtoqlar. O'zimdan ham ortiq yaxshi ko'rardim degan erkak to'g'risi. Mana shunday mardlar bo'lsa-da, ayolingiz nechun vaqtli vafot etib qoldi? Tug'yotganda o'tib qoldi. Nechinchi farzandini? 4-chi. Mana men aytaman, ona voy-voy-ey. Jon bilan talashib farzand dunyoga keltiradi. Yo'q. Xayolingizga ham sig'madi. Ko'yingiz. Hozir ham o'ylangisi yo'q. O'sha ayolni hurmati, sevgisi uchun shu inson bilan baxtli bo'lgan kunlaringiz ham bo'ldimi? O'zingiz ham yaxshi ko'rmagan ekansiz-da ayolingizni. Men ko'nglim yo'q edi. Ana. Sababiki agar o'zi yaxshi ko'rgan bo'lganda shu sabridan. Onasidan biktib bo'lsa ham ovqatlarni qilib-qilib olib chiqardi. Haddan ortiq erkalatgan dushmaningdirsan o'zingdir deb farzandini erkalatadiganlarga. Turmush ostonasida oila dargohiga yaqin turgan qizlarimizni azizlar ovqat qilishga oshxonaga o'rgataylik. Har kuni erkak kishi uni husnini tomosha qilib to'ymaydi. Sabridan. Mayli, ayb kelinda deylik. O'zi oila nima uchun quriladi ukam? Zurriyat qoldirish uchun. Yashay. Zurriyat qoldirish uchun. Hattoki onasini qo'yib ketdi, undan ham chiroyli bo'lganmi? Rostdan. Endi anaqa qilib o'sha azoblariga hozir u husnim yo'q. Kuyovlarni ko'rganmiz? Ko'rganman. Yoqqanmi? Uncha yoqmagan. Nimaga unda turmush qilgansiz? Qaynonam garni turib kelmading, turmoq kelmading deb meni anaqa qilib izib tashlaydi-da. Qaynonam uylantirib tashladi. Darrovmi? 700-800 moli bor erkakni ham ishonib birovga berib qo'yasizmi? Men yuragim jo'zatgan siz aytganda haqiqiy muhabbat istayapman. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Assalomu alaykum. Oila bu buyuk hayot maktabi ekan. Mana shu hayot maktabidan kimlardir, nimalarnidir olib qolishar ekan. Xo'sh, sizchi? Sizdan bugun farzandlaringizga qanday ibratli oilalar qolyapti azizlar? Demak, assalomu alaykum. Ayni damda yor-yor dasturi ijodkorlari yana sizlar bilan birgamiz azizlar. Assalomu alaykum. Mehribonlarim, hammalarni oilalarda ibratli farzandlar qolishi Allohdan so'rab qoling. Assalomu alaykum. O'z oilasini mustahkamligi uchun jonini jabborga berayotgan oshna og'aynlar. Ana, zar qadrini zargar biladi. Haqiqatan ham erkak kishiga oson emas-da, Amina opa. Biz-ku ayollar endi gapiraveramiz, maqtanaveramiz. Qizimni to'yida unday qildim, bunday qildim, lekin shularni hammasini bar badastir qiladigan bu bizni erkaklarimiz bo'ladi. Endi siz ham bizni maqtab qo'ysangiz bo'lardi. Har holda sizlarni ham birlaringizni ikki qilib sizlarga aytmasdan ko'rpachasi bormi, boshqa narsasi bormi, sizlarga pul demasdan jimgina o'zimiz qilamiz tomonni ham. Yo'q, sizlardan yaxshisi yo'q. Dunyoda o'zbek ayolidan. Sizlar maqtalaverib, maqtalaverib eskib qolasizlar. O'zbek ayoli? Ko'proq hozir biz endi yengilarni maqtayapmiz bizda. Ular ham sizlarday bo'lsin uchun. Aytganingiz kelsin. Unda biz ham yangilarni chaqiramiz azizlar. Va ilohim bugun kelgan mana shu yangilarimiz bitta oilasida bundan keyin baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin. Keling Erkinboy. Rajabov ekan familiyalar 46 yoshda ekanlar Andijon viloyatidan kelibdilar. Andijonlik. Ahli ayollari vafot etgan ekan, savdogar ekanlar. Assalomu alaykum, Muhabbat opa, Hojona, To'xtamurod aka. Va alaykum assalom. Charchamay, ishlayapsizlarmi? Hali yosh ekansiz, jonim bolam. Ayolingiz nechun vaqtli vafot etib qoldi? Tug'yotganda o'tib qoldi. Nechinchi farzandini? 4-chi. Mana men aytaman, ona voy-voy-ey. Jon bilan talashib farzand dunyoga keltiradi. Bola qoldimi? Bola ham ketdi. Bola ham ketdimi? Do'xtirlar saqlab qola olmadimi? Yo'q. U o'zingiz yig'ladingizmi Erkinjon? Yig'laydi. Endi to'g'risi o'zimdan yaxshi ko'rardim ayolimni. Ana. Men birinchi marta bunaqa erkakni eshitishim o'rtoqlar. O'zimdan ham ortiq yaxshi ko'rardim degan erkak to'g'risi. Mana shunday mardlar bo'lsa-da. Katta bo'lasiz tomonda Erkinjon. Hamma tomonlama. Masalan, men aytardimda gohida senga qandaydir sharoit qilib beramayapman desam, endi tinmaymiz, harakat qilamiz. Bu agarda bir
ishga nima oshansam men yordam beraman. Boshqa ayollarga o'xshab sen buni qilmayapsan, uni qilmayapsan demasdi. Yo'q, yo'q. Ha. Yo'q. Katta bolangiz ayol edi-da. Katta bolangiz necha yoshda edi vafot etganlarda? Katta bolam 14 yasharmi lekin? 14 mi 15 yasharmi? Qizmi o'g'ilmidi? Qizim nimami? Ketgan bolam. Katta, katta. Hammasi qiz. Hammasi qiz. Siz o'zingiz o'g'il tug'ib ber degansiz-da, Erkinjon. Yo'q, endi o'g'il tug'ib ber degan xuddi sizga gapingiz. Menda qaninaqa ham bo'ldi. Bu o'g'il tug'ib ber degan majbur qilgan degan gaplar ham bo'ldi. Orqadan. Ham nima edi? Uchinchisi o'sha to'g'ri. Yo'q, o'g'il edi, to'g'ri o'g'il edi. O'g'il edi. Lekin endi ayol kishini ham o'ziga bir zurriyotlik o'g'il ham olaylik. Kerakdi-da. Ha. Xolidi, xolidi. Desam yo'q degan. Hattoki enasiga ham aytmaganmiz buni o'g'il qizligini ham. Ha. Necha yoshda edilar? 37 yoshda. Mana shu Amina opam kuyinib gapirganlarda jon borda, shu farzandni dunyoga keltirish uchun 35 yoshgacha yosh ayollarda xavfli yosh emas azizlar. Opalarimiz, singillarimiz har gal mana shu gapni takrorlashdan biz charchamaymiz. Men o'shanchini aytaman, jon borlarim, qizlarim, xafa bo'lmanglar, bizdan xafa bo'lmanglar. Biz sizlarni hayotingizlar uchun, sizlarni tinchligingizlar uchun, sizlarni sog'lig'ingizlar uchun kuyib pishamiz. Xo'p, Erkinjon? Kallamga bitta narsa kelib qoldi, Muhammadxon. Ali Chustiy domlaning bir she'ri bo'lardi. Nasihatnoma hozir eslab qolgandim. Haddan ortiq erkalatgan dushmaningdir, sen o'zingdir de, farzandini erkalata deganlarga. Shu narsani hozir bir narsaga taqqosladimki, yo'q ayolimni o'zimdan ham yaxshi ko'radim dedilar-ku. Qattiq yaxshi ko'rgan ekanda. Qattiq yaxshi ko'rib bo'lmaydi. Bo'lmaydi-da. Allohim qahr keladi-da. Men birinchi ko'p eshitganman. Haddan tashqari mehr qo'yilsa, xudoni o'ziga ham kerak ekanda deb qo'yishganda. To'g'ri. Erkinjon, bermoqchi bo'lgan savolim ba'zida bolalaringizga ertak qilib ham yig'lab, onang yaxshi inson edi deb gapirib turasiz. Ha, gapirib turaman. Eslaganlaringizda. Rasmini ham chiqarib qo'yganmiz. 20 kun o'tgandan keyin rasmlarni ham osib qo'yganmiz, katta qilib chiqarib. Ha, yaxshi. Qizlarni turmushga berdingiz. Qizi bittasini turmushga chiqardik. Bittasini. Ha, kattasini. Endi ikkitasi bor. Bor, bor. Necha yoshda ular endi hozir? Bittasi 16 da o'tdi, bittasi 6 da o'tdi. Ha, yaxshi. Vafot etganlarga necha yil bo'ldi? 5 yilcha bo'lyapti. 5 yilcha bo'lyapti. Ha, uylanishni o'ylamadingiz ungacha? Yo'q. Xayolingizga ham sig'madi. Hozir ham o'ylangisi yo'q. O'sha ayolni hurmati, sevgisi uchun. Lekin nima uchun keldingiz, ayting? Nima uchunki to'g'risi men tashqariga bir ish yumush bilan chiqishim qiynab qoldi. Bolalarga bo'lib ham o'g'il bola bo'lsa bilar ekan, qiz bolani tashlab yerga chiqmaysiz. To'g'ri. Bir ish qilmaysiz, lekin ularga yana sepsadir qilish kerak, ularni boqish kerak. Ayollarning o'z qiladigan ishi bor-da. Albatta. Yaxshi inson, uy bekasi bo'lsa men ko'chadan chiqib bir harakat qilib, shularni boqib harakat qilaman. Ikkita qizingizni o'zingiz boqib o'tirasiz. Onang yo'qmi? Yo'q, otangiz ham ulardan ko'chib ketdi-da. Opa singillaringiz bormi? Bitta opam bor. Uyda o'zi bilan o'zi. Ha, oshmaydi. Ha, sizgacha bitta o'g'il, bitta qiz sizlar. Uch o'g'il, bir qiz. Ha, akamiz, opamiz. Undan keyin uch o'g'il, bir qiz ekanda. Opa ham endi o'zlari bilan o'zlari bo'lib ketganlar. O'zlari ham o'zlari nima qilganini? Yo, kelsa bir kun keladi, xabar oladi, ikki kun keladi, xabar oladi. Uni ham uyi bor, joyi bor. Undan xafa bo'lish kerak emas. Yo, xafa bo'lmaymiz. Hamma o'zidan tinsin. To'g'ri. O'sha qatori siz ham xudo xolasa o'zingizdan tining. Ikkita qizingizga, u katta qizingiz turmushga chiqib ketibdi, onalik qiladigan inson topilsin-da. Aytgansiz kelsa. Yo, Erkinjon. Bermoqchi bo'lgan savolimki, bu opangiz haqida gapirdik, savolimiz chala qoldi. Xabar oladilarmi yo'qmi demayapman. Aytmoqchimanki, opangiz Erkinjon mana palonchida bor bitta qiz bor edi, pistonchida bitta qizi bor edi degan bir gaplar bo'lmadimi? Yo'q, bo'lmadi. Nimaga? Bilmadim. Sovchilik qilishmadimi? Yo'q. Ha. To'g'ri, o'zim bir yerdan topib bordim. Uma bordi. O'zim olib topdim-da, endi birodan orqali shu ayollar bilan nima qilib Jalaqo'zog' degan joyga bordik. Ular qani ko'ramiz. Kesinchi, essinchi qilishib shunday qildi, shundan keyin biz bormadik. Bolasi bormi-da ayolni? Yo'q, bolasi yo'q edi ekan. Bir xillaga ikkita bo'lasiz, yoqmaydi. Bolasi bo'lmasa deydi. To'g'ri aytasiz. Endi bolani yaxshi ko'radigan inson kerak sizga bola. To'g'ri. Demak, ayni damda Erkinboy Rajabovni ekraningizda ko'ryapsiz azizlar. 46 yoshdalar, Andijon viloyatidan kelganlar. Ahli ayollari vafot etgan ekan, kasblari savdogar ekan. 5 yil bo'libdi turmush o'rtoqlarini yo'qotganlariga.
Biz esa yana bir kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Demak, bugun kuyovlikka nomzodlarimiz ikkita ekan. Sabriddin Jo'rayev, 33 yoshda ekanlar, Toshkent viloyatidan kelganlar, ajrashgan ekanlar. Xo'p, Texnopark, ya'ni Texnobog'da ishlar ekanlar. Keling, Sabriddin. Sabriddin Jo'rayev 1989-yil Toshkent viloyati Parkent tumanida dunyoga kelgan. Umr yo'ldoshi bilan 3 yil yashab, farzand ko'rmagach ajrashgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi, bolam? Yaxshimi sizlar, charchamasiz sizlar? Toshkent viloyatining qayerdansiz? Parkent tumanidan. Parkentda yashaysiz? Bitta ishlaysiz? Bitta uy joyingiz bormi yo qatnab? Yo, Parkentni qandaymiz? Qatnaysiz? Nima ish qilasiz parkda? Shu lift chiqazamiz, eskavator. Ha, eskalator. Eskalator. Xo'p, Sabriddin, endi mana bu 33 yoshda turmush qurib ajrashgan bo'libsiz-da, ukajon. Nima bo'ldi? Qaysi tomonlari bu ayolni yoqmadi? Onam, men turamiz. Xotinim, ayolim turardi, singlim yerga tegib ketgan. Ovqat qildisa, qilmasdi-da uyda. Qarshilik qilsa-da. Onangiz necha yoshda? Onam 58-yil. O'zingiz ham yaxshi ko'rmagan ekansiz-da ayolingizni. Men ko'nglim yo'q edim. Ana. Sababiki, agar o'zi yaxshi ko'rgan bo'lganda shu Sabriddin. Onasidan biktib bo'lsam ovqatlarni qilib-qilib olib chiqardi. Ko'rdingizmi? Men bejizni aytmayman. Oilada muhabbat bo'lsa-chi, o'sha ovqat qilmaydigan ayol ham ko'ziga yaxshi ko'rinadi. Endi bu ishga borsa, ona uyda o'tursa, onaga ham bir ovqat qilib berish kerak-ku. Endi men ona necha yoshda deb bekor so'ramadim. Ha, Omina opa, tarbiyalash kerak. Borsa ham bo'lardi. Er-xotin bir murun tarbiyalash kerak. Qaynona ham endi 3 yilda darov ona o'zlari birga qilib, kelin bolam birga ovqat qilib berish kerak. Yetadi, salom, qarshilik aytganday. Bu bechora bekti ovqat qila olmaydi har kuni. Ha, har kuni qila olmaydi, u qiyin. Endi juda har kuni emas endi. Har kuni ko'chada ovqat bir marta qilar. Endi bitta ovqatda emasda endi. O'sha sal anig'ida kelishmoqchilik. Ha, shu. Shundan keyin shu xarakter jihatdan chiqisha olmagan bular. Bitta narsa bahona bo'ladi-da. Farzand ham ko'rmaganini. Keyin qaynonaga ham yoqmaydi. Ha. Qaynona keyin urushga kuchi yetmaydi kelinni-da, keyin ming'ir-ming'ir qursa kelgandan keyin o'g'liga aytadi. O'g'li keyin unga gapiradi. Shu bilan nima bo'ldi? O'rta buzildi degan gap. Shu bilan Tohir Malik aytganlaridek, bu oila deganlari mayda-mayishiy narsa emas, qadrli do'stlar, bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz. Agar ikkita ayolki seni mamlakatingda kelishmadimi, seni o'tgan kuning qaro bo'ladi. Kim kun ko'rmaysan deganlari mana shu bo'ladi, azizlar. Sabriddinjon, uylangan ayolingiz tabaqa bo'yicha deylikda mana sizdan balandroq turarmidi oilasi? Ochiq aytib turing. O'rta hol. O'rta holmisiz? Siz bilan teng. Tengmidi? Yo, balandroq. Sizdan sal balandroq. Mendan sal balandroq. Ha, chunki u mensimasligi bor. Ko'rinib turibdi-da. Onangiz mensimagan. Dumog'im ham deqa. Yesang ham ko'chadan yegin bo'lmasam, men senga ovqat qiladigan nima xizmatkor emasman degan ma'noda munosabatda bo'lganda, endi buni onasini hurmat qilmasa, albatta yigitlar chidamaydi. Oilada bitta o'g'ilmisiz? Men bitta o'g'il, 3ta qiz. 3ta qiz. Ana sizni qaramog'ingizda bo'ladi onajon. O'shanga mehr berish kerak. Demak, xarakter jihatdan kelishmadinglar, lekin biz haqiqatni yana baribir xaspo'shlamasdan aytamiz. Shuning uchun ham turmush ostonasida oila dargohiga yaqin turgan qizlarimizni azizlar ovqat qilishga, oshxonaga o'rgataylik. Har kuni erkak kishi uni husnini tomosha qilib to'ymaydi. Har kuni ko'chadan ovqat yemaydi. Har kuni ovqat yemaydi ko'chadan. Buning uchun qizlarimizni hayotga tayyorlashimiz kerak bo'ladi. Aks holda Sabriddinga o'xshab, keyin boshqa bahonaga o'tadi. Xarakter to'g'ri kelmadi, olib ketmasangiz deyish. Hozir misol uchun o'zimni uyimda ertalab turib, nevara kelin so'raydi. Bujon, ishga ketasiz. Endi ishga ketaman de. Nima qilib qo'ying? Ozgina maslahat tashab qo'ying. Bir yarim soat, bir soat ichida ovqat tayyor. Bittagina savolim bor, Sabriddinjon, sizni chuqur bilishim uchun. Mayli, ayb kelinda deylik. Endi sizga savol. O'zi oila nima uchun quriladi ukam? Shu baxtli bo'lib nima desa bo'ladi. Erkinjon, javob beringchi. Zurriyat qoldirish. Yashay. Zurriyat qoldirish. Nasl qoldirish. Nasl qoldirish. Inson zoti o'zidan keyin nasl qoldirish uchun va albatta sizning birinchi gapingizga ham qaytamiz, noto'g'ri emas. Bu o'sha baxtli yashash uchun ham insonlar oila qurishadi. Endi o'sha oiladagi pastda balandliklardan o'tish uchun nima qilish kerak?
Faqat shu ovqat yaxshi pishirolmaydi deb ajrab ketaversa hayot bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Shular yengish kerak. Ushlanga harakat qilib, mustaqim birgalikda harakat qilish kerak. Ukajonim, bejiz bermadim. Ismingiz juda ham yoqdi menga, Sabriddin. Sabrda o'zagi. Bundan keyin sabrli bo'ling, iltimos. Azizlar, biz esa kelinlikka nomzodlarimiz chaqiramiz endi. Albatta, chaqirish kerak. Agar ruxsat bersangiz. To'xtamurod aka. Qo'sh Feruzaxon Muslimova 45 yoshda ekanlar, Toshkent viloyatidan kelibdilar, turmushga chiqmaganlar. Keling, marhamat. Turmush qurmagan uy bekasi bugungi kunda jiyanlariga qaraydi. Hayotdagi shiori oltin olma duo ol, duo oltin emasmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizlarmi? Ishlaringizga rivoj. Savob ishlar uchun kattadan katta rahmat sizlarga. Rahmat. Xo'p, Feruzaxon sizga? Xo'p, yoningizda jiyanim. Jiyalari? Ammalarimisiz? Ammangizmilar yo'q? Yo'q, singlimman. Xolam bo'ladi. Xolangiz. Xolangiz turmushga chiqqan uchun keldingizmi? Ha. Ey yashang, ana bo'lmasam. O'zingiz turmushga chiqmadingizmi hali? Yo'q, hali. Necha yoshdasiz? 18 yosh. Ha, 18 yoshdasiz. Qarang, xolajonisini olib kelibdi. Xo'sh. Xolajoningiz salgina ko'rishdan qiynaladilar, ha? Feruzaxon yordam beradi bu. Yaxshi. Doim sizga yordam berib yuradilar, ha? Azgina ko'rasizmi? Azgina ko'rasizmi yo mutlaqo ko'rmaysizmi? Azgina ko'raman. Azgina ko'rasiz. Operatsiya bo'ldim, buyur. Nima bo'ldi? Shu zrenya pas. Yo'q, minopiya. Azgina ko'rib yurardim oldin, xira ko'rib yurardim, endi вообще yomonlashib ketdi. Necha yoshingizda boshlandi bu xira ko'rish? Bu 16 yoshligimda. Ha, shu bahona bo'l turmushga chiqmadilar, ha? Yo'q, sovchilar kelishdi, ko'nmadi. Ha, ammo o'g'illardan, ya'ni boshqalardan. Shirin majburlab olib keldimi Feruzaxon? Majburlab olib keldi. Xolajon, men sizni turmushga chiqazmasam bo'lmaydi, savob olishim kerak. Shundan keyin sizdan savob olib, keyin men o'zim ham turmushga chiqaman dedimi? Ha, aytdi, shunaqa deb. Shunaqa dedi. O'zim olib keldim. Bo'stonliqdaman. Bo'stonliqdanmi? Ha, yaxshi. Oilada nechta farzandsizlar? Feruzaxon 4-ta. 4-ta. Opa singillarmi? 2-ta o'g'il, 2-ta qiz. Ular yaxshi? Yaxshi. Va eng kattasimi? Eng kattasisiz. Qolganlar uje oilasi bor. Siz onangiz bilan yashaysiz. Onam bilan ukam. Otayam bor. Otayam bor. Ha, yaxshi. Xolajoningizni bitta maqtang, hozir javob beramiz keyin. Opam mehribon, har doim mehrini bizdan ayamaydi. Har doim ishlarimizga, hamma narsamizga yordam beradi. Nima ko'nglingiz to'lib maza qilib gapiryapsiz? Ha? Rostdan ham yaxshi ko'raman opamni. Aha. Hech qachon bizga yomon gapirmaydi. Aha. Mehrini shunaqa ayamaydi. Baxtli bo'lsin deysiz. Baxtli bo'lsin iloy. Bo'ladi, xudo xolasi. Aha. Turmushga chiqish qolisizlar, ha? Albatta. Albatta. Xo'p. Sizni, demak, asosiy ezgu niyatingiz xolajoningizni oppoq ko'ylaklarda, chiroyli ko'ylaklarda, a? Ilohim aytganingiz kelsin. Baxtli bo'ladilar, Xudo xohlasa. Feruzaxon, Xudoim baxtingizni bersin ilohim. Rahmat. Bo'lmasam sahna ortida bizni kuzatishda davom etasiz. Rahmat. Demak, Feruzaxon Muslimovani ayni damda ekraningizda tomosha qilyapsiz. 45 yoshdalar. Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanidan azizlar, turmushga chiqmaganlar. Agar mabodo o'zimga o'xshagan. Ha, albatta, albatta. Shu Feruzaxon aytayaptilarki, o'zimga o'xshagan shunaqa bir inson bo'lsa-yu, men bilan turmushni bog'lasa, men jon dilim bilan uni baxtli qilardim, deyaptilar. Va unutmang, yonlarida Shirindan shakar Shirinxon doim turadilar. Sog' bo'ling, Shirinxon. Feruzaxon baxtingizni bersin, xudoim. Sog' bo'linglar. Hayot qiziq. Ranoxon Xalilovani chaqiramiz endi. 39 yoshda ekanlar, Toshkent viloyatidan yana ajrashgan ekanlar, kasblari o'qituvchi ekan. Ranoxon, keling, marhamat. Ranoxon Xalilova 1982-yil Toshkent shahrida tavallud topgan. Umr yo'ldoshi unga xiyonat qilganligi tufayli u bilan yashamaslikka qaror. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsizlarmi? Yaxshilarsizlar. Rahmat, rahmat. Ranoxon, 39 yoshdasiz-a? Yoningizda adashmasam bir o'g'ilchami yo jiyaningizmi, kim u? O'g'lim bor edi. A, o'g'lingizmi? Hozir o'tiribdilar-a, kuzatib sizni. Bitta o'g'il bilan qolib ketdingizmi? Nimaga ajrashdingiz? Endi erim
Mas'uliyatsiz edi. Mas'uliyatsiz? Oilaga nisbatan. Aha. Ayoliga nisbatan. Xiyonatkor. Shunaqa. Yurib ketdimi? Siz ustingizdan xotin oldimi yo boshqa bo'lsa? Ham yurib ketdi, ham xotin oldi. Ikkinchi xotin olib uyga olib keldim. Toshkent viloyatidan qayerdan? Toshkent viloyatiga ko'chib kelganmiz. O'zi Toshkent shahar Chilonzor tumanida yashaganman. Hozir yashaysizmi? Hozir Zangiotada ota-onam bilan. Ha. Ota-onangiz, o'g'lingiz, aka-ukalar bormi? Ukam bor, kelinim, ikkita jiyanim, ota-onam. Barbi o'zi ota-onangiznikida sizda o'g'lingiz bilan, to'g'rimi? Ota-onamnikida. Barbi endi o'sha chiqqan qiz chig'iriqdan tashqari daranoq hosalib, o'sha uyda onangiz ham boshqasi ham bir sal baland gapirsa ham o'zingizga olasiz. O'g'lingizga anaqa qilasiz-a? Shunaqa. Qaysidir bola bilan bir talashib tortishib qolsa ham, siz bolangizga gapirmasin iloyim deysiz, gapirishadi, dilingiz og'riydi. To'g'rimi? To'g'ri endi. Nechchi yoshda bolasiz? 14 yoshda. 14 yoshda. Nechchi yil yashadingiz u yer bilan? Bir yil yaxshi yashadik, keyin 4 yil borib keldim. Borib keldingiz? Borib keldim. O'g'lim banisaga tushdi, mazasi qochib, reanimatsiyalarda tashab ketdi. Sizni? Bolam bilan. Ota-onam qarashdi, oyoqqa qo'yishdi. Shunda ham mana oilam, o'g'lim bor, tikilay deb harakat qildim. Baribir yarashishga harakat qildim, yalinib kelganda bordim. U baribir qo'ymadi-da shu ishini. Yalinib keldi. Yana bordingiz, rahmingiz kelib. Endi oila bor, baxt shirin. O'g'lim bor, ha, otasiz qolmasin, oilam buzilmasin deb necha marta bordim. Ha, bitta iltimos qilaman-da, Ranoxon asalim. Shu yuradigan erkakni qayerdan bilsa bo'ladi? U shpargalka qildi. Yo'q, yo'q. Ha, u uyimga chop kelgan. Uyga chop ketdi. Chop keldi. Uygacha onamiga ketganimda. Uygacha sezmadingizmi o'zingiz? Yo'q, sezardim. Telefonlarini bekitib yurishlaridan, bermasa kechqurun kelmay ertalab kirib kelishlaridan sezardim. Ha. Lekin anaqa o'sha onamiga ketib qolganimda uyga olib kelganlarini bilib qoldim. U qaynona qaynonasi yo'qmi edi qaynota? Bor. Ular ham bilganmi, indamagan? Ular uni tarafi. O'g'il bolasan, san yigitlarni sultonisan. Men sizni qayerdan bildingiz? O'zingizni nagli men oldim deb gapirishardi. Qaynona qaynota bemalol. Qaynona qaynotam bu uyda o'tiraveradi, domashniy xotin. San maza qilib ayollar bilan yurgin deb masalan. Qaynonam shunaqa masalan bergan. Mana shunaqa qilib meni oilam buzilib ketdi. Voy tavba qildim. Shunaqa otani ham bormi? Yetaklab kelgan sizdan yoshroqmidi yo kattaroqmidi? Men endi bilmayman, men yo'g'imda boshda yetaklab kelgan. Qo'ni qo'shni anaqalardan eshitganman. Eringizni adashtirib bir yo'lda adashtiribsiz. Nega desangchi, erkak kishi boshqa ayolga ketaversa, ketaversa oxir o'lgani birinchi xotinini oldi deganlar. Yo bo'ladi shunaqa. Bor gap. Shunaqa deyishadi. Ko'pchilik shunaqa deyapti, oxirida keladi deydi. Endi menga nima kerak u? Ya sizga nima kerak endi uni kelgan kelmagani? O'sha menga endi u kerak emas. Xo'p, endi qarang. Ranoxon, hayotdan past va balandda juda ko'p narsa o'tdi. Siz bergan baxtni hech kim bermaydi. U nima baxt? Kimga farzandimga? Yo'q, otasiga. Turmush o'rtog'ingizga bergan birinchi baxtni erkak kishiga beradigan birinchi baxtni siz bergansiz. Nima baxt u? Qanaqa baxt bo'lishi? Ayolli baxt. Ay, yetaklab keldingiz-ku bo'lasiz. Ha, farzandim. Ha, uni ota qilgansiz. Birinchi farzand tug'ilganda yig'laganmisiz? Ayting shuni. Sizchi? Farzand. Ya, ota bo'ladi-yu. Hozir boshqacha yetadi. Qani ayting. Birinchi baxtingiz nima yeringizga bergan? Shu o'g'lim. Buni farzandlik qildingiz. Hozir xotinlardan bormi bo'lasiz? Bor, lekin o'g'li yo'q. Ya. Hayotni qarang, qiziqligini. Yaratganni o'zi ilohim asrasin, har bir bandani rahmi kelsin o'zi ham shu to'g'ri paytidagi ayollarga. Mana masalan Erkinjon farz ahli ayolni shu tug'ruqqa jo'natayotgan paytda hamma narsalarni sizga berib ketgandir, ha, otasi ushlab turing deb. Xullas kechqurunda bu narsa bo'lib qoldi. Shavlani qildik. U kuni men o'zim qilib bermoqchi bo'lib, u aytdiki, billa qilamiz baribir, nima? Billa deydi hamma narsamiz. Xullas billa qildik, nonni yopdi. Hatto tindagi nima o'rida demagan edi-da. Ha. Alam qilgan ishinda. Jicha mazasi yo'q bo'lsa ham haligi. Aytmasdi. Yo'q, aytmasdi emas. O'g'rimaganda. Yana sizni hasratingizni qo'zg'atmoqchi emasman. Buni erni qarang. Buni bolasi, xotini tirik mana shu ahvolga solib o'tiribdi. Bu insonning xotini kirib ketgan, lekin qaytmadi. Azizlar, hayotning ikkita manzarasi mana sizga.
Mana shu holdan hech birimiz biz himoyalanmaganmiz. Shuning uchun ham insonni borda qadriga yetish kerak. Maylimi o'g'ilchangizni bitta studiyaga chaqirsak. Abdurahimjon keling o'g'lim. Mana otam o'ti ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nechinchi sinfda o'qiysiz bolam? 8-da. 8-dami? Ha, katta o'g'il bo'lib qoldi. Ha, yaxshi. Abdurahimjon, kim bo'lmoqchisiz, mayli? Men Xudo xolasa artist bo'lish niyatim bor. Aha. Kelajakda san'atkor bo'lasiz. Niyatingiz bor. Xo'p, bu orzingiz, katta orzingiz. Ikkinchisi, armoningiz bormi dedim? Armonimmi? Masalan, otangizni qachon ko'rdingiz oxirgi marta? Jason olmayman, oxirgi marta ko'rganimni. Ha. Armon qilasizmi? Qani edi otam bilan onam birga yashashsa edi deb. Endi qilaman, endi qilaman, endi anaqa adamga millat deb abirga. Jahongirga o'xshar ekanmi? Ha, real hitdigi mana, xuddi o'zi ekan mana. Sariq bola. Sariq bola. Otalikka olasizmi? Izmingiz bo'ladi, Xudo xolasi. Uchun deya otalik. Ha ha. Qilamiz, qilamiz, yordam beramiz. Eng asosiysi shu. Yana bir 2 yil pasport olasin. Pasport olasin. Prigin prayman beraman-da. Bo'ldi. Mana. To'xtamurat akangiz Xudo xolasa sog'-salomat bo'lib yursa, gapini yerga tashlamaydi. Otalik deganda ota o'rnini bosish emas. Himoyaga olish. Albatta. Qonunda shunaqa so'z bor. Ustoz, otangdek degan ma'noda ham aytyaptilar. Eslab qolasiz shuni. Rahmat. Albatta. Chetga kelasiz, To'xtamurat akangiz ishlaydi shu yerda, dodajon. Bala qiluvdingizu deysiz. Ana Abdurahim. Ko'rdingizmi? Ildizni shundoq hozir baqvaq qo'yib, hozir urib ketdi mexni. Jahonga shogirdlik berib qo'yaman-da, ikkita jahon bo'ladi. Ikkita jahon bo'ladi. Real xitno boradigan bolamizni taniysizmi? Aytishganmi, o'shanga o'xshaysan deb o'zi? Ha, aytishgan. Siz shunaqangi inson bo'lingki, har kuni o'ta pushaymon qilsin, shundoq bolam tashadim. Ham Jahongirga o'xshar ekan, ham Patsivet ekan. Sog' bo'ling, o'g'lim sizga javob, onangizga esa hozir gapimiz bor. Ancha esli hushli ekan. O'g'lingiz og'ir bosiq mazmun ekan. Juda yaxshi bo'ladi. Xo'sh, Ranoxon, endi nima deb o'ylaysiz? Qanday inson sizni baxtli qila oladi? Oilani qadriga yetadigan, ayoli, farzandi qadriga yetadigan inson bo'lsa, aldamaydigan, xiyonat qilmaydigan inson bo'lsa. Inson bo'lsa. O'qituvchilikdan tashqari nimalarni bilasiz? Nimaga qiziqasiz? O'qituvchilikdan tashqari pishiruvlarga, ovqatlarga. Yaxshi. Rano, shu erkak kishining yurib ketishiga o'zimiz ko'pincha sababchi bo'lmasmikanmiz? O'zingizga doim shunaqa qaraganmidingiz o'shanda ham yoki ajrashgandan keyin qarayapsiz shunaqa? Har doim shunaqa qaraganman. Har doim shunaqa bo'lgan. Hattoki rasmim qolib ketdi, undan ham chiroyli bo'lganman. Rostdan. Endi anaqa qilib o'sha azoblariga hozir u husnim yo'q. Ha. O'zim yo'qotib qo'ydim. Nima yo'qotdingiz asalim? Endi siqilgandan, ana xiyonat qilganini ko'tara olmagandan. Shu paytgacha bironta inson kelmadimi sovchi bo'lib, boshqa qilib? Kelishdi. Ha. U farzandi bor ekan, o'g'il bola ekan, qiz bola bo'lsa, yaxshi edi, yo'q bolasini onasiga berarmikan? Deb mashinaga shartlar qo'yishganiga. Siz bilan bolani ajratishmoqchi bo'lsa, ajratishmoqchi bo'lsa, yo'q. Hozir mana yor-yor dasturiga kelib juda to'g'ri qilibsiz. Sababini aytayman. Bizning yor-yor dasturimizda bolasini olmayman deydigan gap yo'q. Bizda aytadiki, bolasi bilan olaman deydi-da. Bolasi bilan olaman deydigan shunaqa gap. Qani kiyovlarimiz? Savol bormi? Nomzodlarimiz. Savollar bormi? Savol bormi? Ha, savolim, meni savolim bor. Ayting. Siz turmushga chiqishingizdan oldin u bola bilan ko'rishganingizda bir-biringizni yoqtirganmisizlar? Yoki ota-onalar bilan majburan nima bo'lgan? Sovchi orqali. Xolam orqali bo'lgan. Xolangiz majburlagan? Yo'q, olib kelganlar. Ota-onamga ma'qul kelgan. Keyin men turmush qurganman. Kuyov bolani ko'rganmisiz? Ko'rganman. Yoqqanmi? Uncha yoqmagan. Nimaga unda turmush qilgansiz? Ota-onam, ana qarindoshlar hammasi maqtashgan. O'qimishli, oliy ma'lumotli ekan. Bu birinchisi ham emas, oxirgisi ham emas. Bilmadim, qadrli ota-onalar, qachongacha farzandlarimizni shunaqa qurbon qilamiz? Bu haqiqiy qurbonlikda omil bor. Yoqmagan ekan. Yoqmagan. Qizni ko'ngliga yoqsa-yoqmasa, "Ey, bor, ketvur. Hali yoqtirib qolasan" deyshatda, To'xtamurod aka. Yoqtirish nima degani u? Ota-bobang hammasi anaqa ekanmi? Yoqtirib turmushga chiqibdimi, azizlar? Yaqinda bir onaxon bilan uchrashdim, 40 yoshli o'g'illarini olib keldilar uyimga. 40 yoshgacha
Nima yaxshi ko'rgan bormadi, boshqami desam, yo'q, yaxshi ko'rmayapti Muhabbatxon. Men aytganman, necha yoshda bo'lsang ham, o'g'lim, yaxshi ko'rdim shuni degan qizingga uylantiraman deganlar. A hozir nimaga olib keldingiz desam, aytadilar-ki, agar mabodo shu bitta ikkita ko'rsatadigan qizinglar bo'lsa, yo'q, yo'q, men aytdim. Hali ham ko'ngliga qarasin shu bola. Hali ham ko'ngliga qarasin. Ishxonasi bor, atrof bor, boshqa bor, to'y hashamlarga boradi. Topadi baxtini. Topadi baxtini. Ko'ngliga qarash kerak. 24 yoshda vaqtli yugurib chiqib, 21 yoshda, 20 yoshda ko'ngilni juvonmar qilib, hayotingni butun boshli bolasi bilan hayoting ajralgandan ko'ra o'zini ko'ngliga qaragan ma'qul. Ranoxon sog' bo'ling, asalim. Rahmat sizga. Iloh baxtingizni bersin, Xudoyim. Xo'sh, biz esa Feruzaxon Jumayevani chaqiramiz. 33 yoshlar, Qashqadaryo viloyatidan ajrashgan ekanlar, kasblari hamshira ekan. Keling, singlim. Feruzaxon Jumayeva 1988 yil Qashqadaryo viloyatida tavallud topgan. Umr yo'ldoshi haddan tashqari spirtli ichimliklarni ko'p iste'mol qilganligi telefon olib. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qashqadaryoni qayerdan? Qashqadaryoni Kasb tumanidan. Kasb tumanidan keldingiz-a, singlim? Yaxshi. Farzandingiz bormi? Bitta qizim bor. Necha yoshda? 9 yashar. 9 yashar. Necha yil yashadingiz eringiz bilan? Xo'jayinim bilan 6 yil yashadim. Bittagina farzand bo'ldimi, boshqa bo'lmadimi? 2011 to'yim bo'lgan, 2012 qizim tug'ilgan. Xo'jayinim ko'p ichgan uchun yasholmadi, ajrashib ketdi. 6 yil ichida bittagina qiz tug'ildi. Uylandimi? Uylangan, ha. Bolalari bormi? Bolasi bor, ha, o'g'li bor. Qaynonam uylantirib tashadi darrovni, birdaniga. O'zini jiyanni olib berdi-da. Ha. Erdan chiqqan qaytib kelgan jiyanni olib berdi o'zini ekana. Xo'jayinim keyin bo'lsa meni olaman degan, qaynonam norozi bo'lganda. Ha. Keyin qaynonam norozi bo'lgan, ham xo'jayinim keyin o'sha onasini anosiga ana qilib, ichkilikka berilib qoldi-da. Yeringiz. Ha. Qaynonam garni turib kelmading, turmayib kelmading deb meni ana qilib izib tashlayibdi. Ha. Chunki qurbimiz yetmasdi, dadam Rossiya ketgan edi, Rossiyadan kelgandan keyin olib beraman, otasi kelgandan keyin ota ko'rgan olib boradi deb onam tushuntiruvdi ularga. E, kambag'almidi eringiz? Yo'q. Shunga muhtojmidi? Bilmasam, boy edi, lekin bizani o'rtahol, kambag'alsan deb kamsitardi meni ko'pincha qaynonam. Qaynotami? Qaynonam. Qaynonam? Qaynotam yaxshisizlar. Uyda nechta o'g'il yashagansizlar? Uyda o'zi katta sedim, birinchi sedim. Birinchi o'g'il. 5 o'g'il. Bitta qaynsinglim bor edi. Xo'p, sizdan keyingilar ham uylanganmidi? Yo'q, uylanmagan edi. Endi 6 yil yashagansiz-ku? Yo'q, 95-yil edi, ikkinchi qaynog'amda. Ha. Endi uylantirgan bo'lsa kerak. Yo'q, harakat qilmaydi hech kim. Bitta qizingiz bor-a? Ha, bitta qizim. Necha yosh dedingiz? 9 yashar. Hozir 9 yosh bo'ldi. Ha. Endi hozir siz ota-onangiznikidasiz. Hozir kim yubordi sizni yor-yor dasturiga? Onam yubordilar. Nima deb yubordilar? Bo qizim baxtingni top. Dedilar. Baxtliroq, men ko'zim ochiqlikda baxtingni ko'ray. Shunday dedilar. Endi o'zi aslida 9 yosh qizingizni ham uydagilar bilan chiqishi ham baribir qiyin. Ha. To'g'risi? Ha, shunday. 3-chi sinfdami? 3-chi sinfga o'tdi endi, 2012 da. Uni xarakteri qanaqa o'zi qizingizniki? Og'irroq qizim xarakteri. Og'irroq. Ha. Ha. Otasini ko'radimi? Yo'q, yo'q, ko'rmaydi otasini. Umuman qavr olmaydi. Aliment tamomis. Hozir ishlab turibsiz? Ishlayman, hamshira ishlayman. Qatta ishlaysiz hamshira? Shu dejurga turaman, o'zimiz tomonga, keyin ikki joyga ishlayman. Ham poliklinikaga, ham dejur turaman-da. Xo'p, turmush o'rtog'ingiz kasb nima edi? Kasbi yo'q edi. E? Dalaga ishlaydi, oddiy ishchi edi. Dalada ishlaydi? Ha, fermerga. Ha, ha, ha. Plan mol ko'paytirdi, dalaga ana qilib mol ko'p qilgan. Nechta mol bor edi? Ha, shu bir 700-800 ta mol bor edi. 700-800? Yaxshi. Fermani kim o'zinikimi? O'zinikki. Yo'q, 700-800 moli bo'lsa, oyna olib kelmading, deraza olib kelmading deb o'tirishini qarang. Yo'q, endi shuncha odam dalachi bo'lmaydi-da u. Kambag'al oilaning qizini olgansan deb ana qildi-da qanday? Ha, endi u boyvachcha ekanda 700-800 ta moli bor odam. Hamma savollar, mayli hayotingiz hammasi bir tomon surib qo'yamiz, xo'p? Mana toza varoq keldi. Shu inson bilan baxtli bo'lgan kunlaringiz ham bo'ldimi? Baxtli bo'lgan kunlarim shu yangi masalan, yangi kelin kuyovli paytim baxtli bo'lganman. Mana, xo'p.
Уже петлар, я все шагам. Хоп. Учил турель. Хоп. Учил турель. Кин. Барилам бахли был магалла. Учкин ди? Кин и килина, кин шунде, она охолоп, кайнам, шут. Я ассасин снайт мепсис. Сызны уже эркек, он алик бахтыга обчықты. Эркинджан, савализ барма? Феруза ханге. Енді савалым, бүкізге хазыр берген савалым өзі. Өзің айбы бар мекен, қандай дөрзе болып әрмі? Ха, өзіңіздің мана шо тақдарыңіздің оқшамагалігі де өзіздің қысымы бөсем айдар деп біләсімі де мақчы? Шына қам өркінші? Бұр. Енді бұған болышы мүмкін, енді екеліңіздің бұған болышы мүмкін де? Енді мана қарай? Енді тұрғы қырмасы Яшен, хайотта бұласық болады. Лекін сіз ойлайсыз ке, қозы үккенші марта тұрмыш ке чықиятканыз, ұнда яқшы болар мекен, Феруза жан? Енді құлжайным үйланып кеткен де башқа ке, енді әлөзім үйқта. Ана, көрдіз мі? Үші әрні беріп қойген сілада, әр бермақ жан кеткен. На, үйланген. 700-800 мұлы бар әркәгіне әм ішаны бұрауге беріп қоясыз мі? Farzandi bormi? Bor, o'g'li bor. Bizni kuzatishda davom eting. Ma. Sog' bo'ling. Yana bir marotaba eslatib o'taman, Feruzaxon Jumayeva 33 yoshdalar, Qashqadaryo viloyatining Kasbi tumanidan. Ajrashganlar, bitta qizlari bor, 6 yil yashaganlar, kasblari hamshira azizlar. 9 yosh qizlari bor. Marhamat, agar kimda-kim mani kelib oilamni gullatsin deydiganlar bo'lsa, marhamat. Va ayni damda er xotinni bir umr erkinjon, xotin esa erni bir umr tarbiyalar ekan. Ilohim shunaqasi tushsin sizga. Sog' bo'ling. Mayli. Qo'sh, mana shunaqa gaplar azizlar. Erkinjon, sabridan. Nima deysizlar endi? Mana qizlarimizni ko'rdinglar, Feruzaxonni ham, Ranoxonni ham, yana Feruzalarni. Ko'rdik, meniki yuragim jiz etmadi. Men yuragim jiz etgan siz aytganda haqiqiy muhabbat istayapman. Haqiqiy muhabbat istayapsiz, sabrdan. Siz ayolingizdan keyin yuragini chirog'i o'chgan ekan-da, o'zi bo'lmasa. Yo, endi uch yonishi mumkin. Faqat urmayapti, urush bo'ladi. U bilan yana yaxshi hayot yashash mumkin. Ma'qul. Yaxshi, albatta, albatta. Xo'p, sabrlijon, marhamat qiling. O'ylab ko'ramiz. Harchalasi ham yaxshi, endi hozir chiqqan qizman, gaplashib ko'rsak dedim. Hozirga men Feruzanimi? Feruzan. 33 yoshlik. Qashqadaryoliknimi? Qashqadaryolik. Sizga yoqsa demak. Yoshi ham to'g'ri kerak ekan. Yoshi ham baravar ekan bularning. Qabrdinga. Lekin bu yosh ko'rinadi qiz. Qiz yosh ko'rinadi, lekin oilani oila qiladi bu. Lekin yaxshi qiz ekan. Chunki zada zadada qiz. Zadada qiz. Eri uylangan. Sabrdan boringchi? Boring. Bir gaplashib ko'ring. Bitta gaplashib ko'ring. Ajab emas, yor-yor yangrasa ya. Hozir sizni dilingizda, men betingizda o'sha xotiningiz. Uni sevganchalik hech kimni seva olmaysiz. Unga endi hech kim o'xshata olmaysiz. O'shaning uchun sal xarakter bo'yicha o'sha xotiningizga o'xshaydigan ayol kerak sizga. To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Topdim ichida. O'xshata olmayman. Ha. Unga o'xshaydigan bo'lmaysiz. Unga hech kim o'xshata olmaysiz. Uni sevganchalik seva olmaysiz. To'g'ri. Lekin hayotda yolg'iz o'zingiz o'ta olmaysiz. Bu ham to'g'ri. Endi ikkita bolangizga ona kerak. Uni uchun hozir yo'q, endi bittasi erga tegib bo'ldi-ku. Hozir uydagi ikkitasi-da. Ana bittasi endi erga tegib bo'ldi. O'sha ikkita bolangizni boshini silaydigan ayol bo'lsa, siz sekin-sekin o'shani o'zingizga mehr berib, o'zingizga mehribon qilib olasiz-da. To'g'ri. To'g'ri aytasiz. O'shaning uchun hozir sizga hech kim yoqmaydi. Ko'z oldingizda biz bilib turibmiz, o'sha xotiningiz. Yo, noto'g'rimi gap? To'g'ri, to'g'ri gap. Ha. O'shaning uchun uvaroni yop deya olmayman. Chunki suratiga qaraysiz, har kuni uyingizda rasmi turibdi. Xotiningiz bilan har kuni gaplashasiz, kechasi yotayotganda gaplashasiz. Ey, nega vohlik ketib qolding deysiz. Lekin baribir yashashingiz kerak bo'lam. Ana Xalilova ham uzoqqa turmushga chiqadiganga o'xshamadi, ha? Yo'q, yo'q. Ikkinchi variantimiz Toshkent viloyatining Chilonzordan-da bu endi bor Andijonga bormasa kerak-da, shuning uchun ham bu variant ham kelmaydi. Hozir Zangiotada turibdi. Toshkentda turibdi. Shuning uchun men har birtasi baxtini topadi baribir endi. Endi hozir e'lon qilib yuborsalar Muhabbatxon, balki o'shanaqa inson topilar. Albatta, albatta.
خب ارکین جان الهیم بختیست آچه سن اوکه جانم رحمت اوشه آمین اپام ایت کنلاره دیک مال اویدگی اکتا جمع اوشه ترمشک چکم بسیم اوشه فرزندیز نیم بر بویم کلده قز اتا آنمنو اویده پرواز آچه قنات یازب کلده هر ما بالرزن بغرگه باسدگن بر خدا دن قرقه دیگن قلب ده بر خدا سو بار ایال بچرسی الهیم اوکم چند سکیسی سلام عزیزلر این دو بول مسهم صبر دندن آلدم بس فیروزه خان دن سرم فیروزه خان بولم من خوب دادم خوب دیدیز نه جانم من آنها بول مسهم مکریز اشلت ما استیس مگر آنی اشلت تو مکریز بوز اورگاتیز داشتن چه آنها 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 یشگ لکن زور استلانی آن دوتر این دو فیروزه خان جانم قزم Bu küygen. Siz küygensiz. Elbette. İkile küygen indi. Şu küylünü yok kıvarış için hareket kılış ile gereği. Sizi boleyizi bağrıge basıp, kızızı kız diye kurup, tarzantı diye kurup, sizi sizge mihir verip Doğru. kararken, bunu ona izbara, bunu ona sige, o da izbar mı? Otam yok. Ota yok. Ona ge mihir verip, aldım ona ge yol topi. Kim? O'zi yo'lga tushadi bu. Xo'p, tushunaldingiz. Va eng asosiysi, Sabrdinjon, 9 yosh qizi bor, boshni silasangiz, mana bir pastda 9 yoshli. Silayman, silayman. Qada berasiz. Qada bo'ldingiz, ay, ukam. Xudo beraman desa-chi. Xudo. Bu pastda farzand beradi, erta endi bitta o'g'il tug'sa bormi, ukam? Mana qizni turmushga beryapsiz. Ha, bu Toshkent viloyatidan ekan. Qashqadaryoda. Kevrasmi Qashqadaryoda? Xudo deb keladi-ya. Bo'ldi, kevrasiz. Chunki uy joy bor-a? Bor uy joy. Bor, hamma narsa bor. Bitta ona, bitta o'zingiz. O'zim. Ha, yaxshi. Qaynsinglar ham bormi? Sinlarim tegib ketgan. Tegib kelar, har zamonda bir keladi, aralashmaydi, aralashmasin, albatta. Mana Xudo deb tegad deganimki, bolangni boshini silayman degandan keyin bir rozi bo'lganda, chunki hamkorlarimizni eslatib o'taman. Demak, validam Kiblixom. Azizlar, eshitdingiz bormi o'sha she'rni? Bor de. Hammamiz aytamizmi? Marhamat. Maylida. Kimgadir yoqsa, yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidi? Bular baxtli bo'ladi, Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa, yor-yorda uchrasharmidi? Uchrasharmidi? Ilohim, barchangizni xonadoningizda yor-yor sadolari yangrasin. Hamisha to'y ko'ring, g'am ko'rmang. Demak, ko'p kiyamiz. Ertangi didor qadar omon bo'ling deymiz. Baxtli bo'linglar. Yashanglar.